Yashirin iqtisodiyotga qarshi kurash bu faqat davlat idoralarining ishi emas. Bu masalaga barchamiz mas'ulmiz. Yashirin iqtisodiyotga qarshi hammamiz birdek kurashishimiz lozim. Rahmat, sog' bo'ling. Men har qanday xizmat yoki tovar uchun chek talab qilaman. Sababi bu mening huquqim. Bo'ldi-gam sen ertadan ishni boshlayver. Lekinchi Oyligini ham bir narsa qilamiz. Sen undan ko'ra aka. Norasmiy ish bu. Bugun oylik bor, ertaga kafolat yo'q. Qariganda pensiya yo'q. Mehnat staji hisobga olinmaydi. Bu kelajak hisobidan yashash demakdir. Hurmatli fuqaro, korxonamizga rasman ishga qabul qilindingiz. Ertadan ishni boshlashingiz mumkin. Tabriklayman. Ana endi hammasi to'g'ri bo'ldi. Bo'ldi. Hisobotlarni yubordim. Men o'z ishimni halol qilaman. Chunki qonuniylik tarafdoriman. Yashirin iqtisodiyotga qarshi kurash avvalo o'zimdan boshlanadi. Hurmatli fuqaro, joriy yilda soliqlarni to'laganingiz bo'yicha soliq chekingiz. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Soliq to'lash bu jarima emas. Bu maktab, yo'llar, shifoxonalar va farzandlarimiz kelajagi uchun qo'shilgan hissamizdir. Agar har birimiz o'z hissamizni qo'shsak, shaffof iqtisodiyot odatga aylanadi.